Ajoyib qissa. Bir kuni er-xotin dengiz safariga chiqishdi. Kema bir necha kun tinch suzgach, dengizda kuchli dovul boshlandi. Dovul shu qadar kuchli ediki, hatto ulkan kemani ham ag'natib yuboray dedi. Uning ustiga shamol ta'sirida paydo bo'lgan dengiz to'lqinlari kishida vahima uyg'otardi. Kemaning ichiga ham ancha miqdorda suv kirdi. Kemadagi barcha yo'lovchilar orasida sarosima, qo'rquv tarqaldi. Bu qo'rquv hatto kema kapitanini va barcha xodimlarni ham qamrab oldi. Eri bilan safarga chiqqan xotin nima qilishini bilmadi va o'zini tutib tura olmay, bor ovozi bilan qichqira boshladi. Yugurganicha erining oldiga keldi. Shoyat eri bu muammoga biror yechim topsa. Borib qarasa, eri odatdagidek xotirjam o'tirardi. Bu holatni ko'rgan xotinning battar g'azabi qaynadi. Erini sovuqqonlik va beparvolikda aybladi. Er xotiniga qoshlarini chimirib, ko'zlari g'azabga to'lgan holda nazar soldi va qinidan xanjarini sug'urib, xotinning ko'ksiga tiradi-da, jiddiy ohangda, baland ovozda so'radi. Xanjardan qo'rqmaysanmi? Xotin eriga uzoq qarab turdi-da, xotirjamlik bilan "Yo'q", dedi. "Nega?" deb so'radi eri. "Chunki xanjar o'zim qattiq ishonadigan va yaxshi ko'radigan kishining qo'lida turibdi", deb javob berdi xotini. Bu gaplarni eshitgan er tabassum qildi va xotiniga "Men ham xuddi shundayman. Bu mavjlar va shamolning harakatga kelishi Allohning xohishi bilan bo'ladi. Men esa Alloh taoloni yaxshi ko'raman va u zot bizga yozganidan boshqasi bo'lmasligiga ishonaman", dedi. Alloh taolo Qur'oni Karimda shunday deb marhamat qiladi: "Kimki Allohga tavakkul qilsa, bas Allohning o'zi unga kifoya qilar." Taloq surasi 3-oyat. Ha azizlar, agar bizni hayot mavjlari qiynab yuborsa, ustimizda qattiq bo'ronlar essa va barcha narsa bizning ziddimizga bo'lsa ham, shuni unutmaylikki, agar Alloh bir bandasini yaxshi ko'rsa, uni turli balolarga yo'liqtiradi. Shuning uchun biz u balolardan qo'rqmaylik. Allohning mustahkam arqonini, Qur'onni, shariatni mahkam tutaylik. Zero barcha narsalarning egaligi faqat u zotning qo'lidadir. U zot esa arhamur rohimindir. Matnni Nozimjon Iminjonov tayyorladi. Muslim.uz Hidoyat maskani.